Assalomu alaykum. Virtual darsga xush kelibsiz. Bugungi darsimizda komponentlar orasida ma'lumot almashinuvini servis, ya'ni xizmat orqali yo'lga qo'yishni o'rganamiz. Bu holatda yuqoridagi va ichki komponentlar ikki tomonlama ma'lumot almashinuvi uchun xizmatdan foydalanishadi. Bunday xizmatni ko'rinish doirasi faqatgina shu yuqoridagi va ichki komponentlar orasida bo'ladi. Undan boshqa komponentlar bu xizmatdan foydalanishmaydi. Komponentlarning orasida ma'lumot almashinuvini xizmat orqali yo'lga qo'yishni o'rganish uchun yangi loyiha tuzamiz. Ekranda o'sha loyihani bitirganimizda qanaqa ko'rinishga ega bo'lishini ko'rib turibmiz. Yuqorida o'sha management komponenti yoki ma'muriyat uni ichida esa 3ta xodim komponentlari bor. Ma'muriyat komponentida topshiriq berish tugmasi turibdi. Har bir xodimning nomi, undagi topshiriq va tasdiqlash tugmasi bor. Pastda esa tarix degan joy, ya'ni loyihada ro'y bergan barcha hodisalar tarixda yozib boriladi. Agarda ma'muriyat komponentidagi topshiriq berish tugmasini bossak, topshiriq beriladi va u topshiriq har bitta ichki komponentga yetib boradi. Demak, topshiriq soat 9 da yig'ilish. Xodimlar uni tasdiqlashi mumkin. Birinchi xodim tasdiqlash tugmasini bossa, tasdiqlanganlik haqida ma'lumot tarixga tushdi. Boshqa xodimlar ham topshiriqni tasdiqlashlari mumkin. Yana bir marta topshiriq berish boshlansa, yangi topshiriq yuqoridagi komponentdan ichki komponentlarga jo'natilyapti. Ichki komponent esa tugma bosilganda bu narsa yuqoridagi komponentga yetkazilyapti. Demak, bu tarix bo'limi ham yuqoridagi komponenti. Keling, mana shu loyihani tuzishni boshlaymiz. Angular loyihalari turadigan papkaga kirib, yangi loyiha tuzamiz. Demak, ng new va loyiha nomi yoziladi. Masalan, keling company degan loyiha tuzamiz. Biroz kutishga to'g'ri keladi. Mana loyiha tuzildi. Endi ushbu loyihani papkasini Visual Studio Code'da ochishimiz kerak. Kod deb yozib, o'sha papkaning nomi yoziladi. Mana Visual Studio'da loyihani papkasini ochdik. Endi keling terminalni ochib, loyihani ishlatib ko'ramiz. ng-serv buyrug'i yordamida. Browser ochib ishlatib ko'radigan bo'lsak, mana loyihamiz ishlab turibdi. Hozircha to'xtatib turamiz. Demak, loyihamizda ikkita komponent va bitta xizmat tuzishimiz kerak. Birinchi komponentning nomi management deb beramiz. ng generate component va komponentning nomi, ya'ni management. Mana management komponenti tuzib qo'yildi. Source papkasiga o'tib, app ochadigan bo'lsak, mana management komponenti. Endi keling, app komponentni ochib, undagi templatedan bu narsalarni olib tashlaymiz. Va bu yerga hozirgina tuzilgan management komponentini selektorini yozib qo'yamiz. Demak, management komponentimizni selektorini ko'rish uchun uni TypeScript faylini ochamiz. Demak, selektori app chiziqcha management ekan. App komponent eng yuqoridagi komponent bo'lgani uchun o'tga o'sha management komponentimizni selektorini yozib qo'yamiz. Ham saqlaymiz. Endi management komponentini HTML templateiga o'tamiz. Bu kodni ham olib tashlab,
boshiga yuqoriga H2 teglarning ichida ma'muriyat deb yozib qo'yamiz. Endi keling ushbu komponentga yana tugma qo'shamiz, topshiriq berish tugmasini. Tekstda topshiriq berish bo'ladi. Endi bu tugma bosilganda qanday metod ishga tushishini belgilash uchun tugmaga klik hodisasini belgilaymiz. Klik hodisasi hausli ichida belgilanadi va klik hodisasi ro'y berganda, masalan, announce degan metod chaqiriladi. Endi fayl saqlab management komponentini kodiga o'tib, ushbu announce degan metodni qo'shib qo'yamiz. Terminal yopib tursa ham bo'ladi hozircha. Metodni qo'shdik. Metodni kodini sal turib yozamiz. Endi keling, ma'muriyat klassiga employees, ya'ni xodimlar degan massiv qo'shamiz. Va u massivda o'sha xodimlarning ismlari turadigan bo'ladi. Masalan, 3 ta xodim qo'shamiz. Saqlab qo'yamiz. Endi loyihamizga employee komponentini qo'shamiz. Konsolni ochib, ng generate component va komponent nomi employee. Mana employee komponenti ham qo'shib qo'yildi. Endi employee komponentini template'ini ochamiz. Uni olib tashlab, o'tga masalan keling hozircha tugma qo'shamiz, tasdiqlash degan tugmani. Button va tekstiga tasdiqlash deb yozamiz. Tugma bosilgandagi klik hodisasini belgilaymiz. Klik barobar qo'shtirnoq ichida metodni nomi yoziladi. Masalan, confirm. Endi confirm metodini ushbu komponentni klassiga o'tib qo'shib qo'yamiz. Saqlab qo'yamiz. Endi klassga ikkita o'zgaruvchi qo'shamiz. Announced va confirmed degan boolean turdagi o'zgaruvchilarni qo'shamiz. Ya'ni o'sha announced topshiriq berilganligini aniqlash uchun ishlatiladi. Confirmed esa tasdiqlanganligini aniqlash uchun ishlatiladi. Endi confirm metod chaqirilganda shu confirmed o'zgaruvchining qiymatini true qilib belgilaymiz. Boshiga this deb yozib qo'yishimiz kerak. Endi employee komponentiga kiruvchi, ya'ni input xossasini qo'shamiz. Esingizda bo'lsa, o'tgan darsda input deklaratorini o'tgan edik. Input employee string turida bo'ladi. Hozircha inputni import qilib olish kerak. Angular core'da. Birozdan so'ng ushbu employee komponentini management komponentiga joylashtiramiz va yuqoridan management komponentidan employee komponentiga ushbu employee input xossasini berib yuboramiz. Endi komponentga yana bitta o'zgaruvchi qo'shamiz. U ham bo'lsa o'sha topshiruvni saqlash uchun ishlatiluvchi o'zgaruvchi task
string türde ve başlangıç kıymeti mesela topşarak yoktur. Yazamız. Şimdi employee component'in template'i götürmez. Tugmanın üstüge hazır ne ilan kıyken uzgar uçularımızı koşup koyamız. Başı da string interpolation işletip bu şey. Bunge kiruçe, komponenti kiruçe, employee uzgar uçuna kıymeti. Bundan ki iki nokta koyamız. Keyin ushbu komponentga xodimga berilgan topshiriq uni mesela strong taglarini ichiga yozamiz. Yana string interpolation ishlatib bu yerga o'sha task o'zgaruvchisining qiymatini chiqaramiz. Endi keling, ular hammasini paragraf ichiga olib qo'yamiz. Dokumentni formatlash uchun ikkinchi tugmani bosib, format dokument tanlasak, chiroyli qilib tekislab beradi. Saqlab qo'yamiz. Endi yana management komponentiga qaytamiz. Bu yerdagi employees, ya'ni xodimlar massivi uchun ushbu komponentni templateiga har bir xodim uchun templateiga employee komponentini joylashtiramiz. Demek management bu yukarıdaki komponent, employee ise xodim, uni ichkarisida joylashgan komponent bo'ladi. Demek tugmadan keyin employee komponentini selektorini yozamiz. App employee. Demek uni ichiga esa ng4 ko'rsatmasini yozamiz. Let employee of. Demek bu yerde employees o'sha komponentimizdagi massiv string turidagi elementler turibdi. Har bir o'sha massivdagi element uchun komponentga app employee komponentini joylashtiramiz va app employee ichki komponentidagi esingizda bo'lsa employee degan kiruvchi o'zgaruvchi qo'shgan edik. Kiruvchi xossa endi o'sha kiruvchi xossani property binding yordamida qiymatini berib yuboramiz. Keling, chalkashlik bo'lmasligi uchun buni empty deb berib qo'yamiz. Employee komponentini employee degan kiruvchi xossasi bor. O'sha xossaga qiymat sifatida yuqoridagi management komponentidagi employees massivini har bir elementini berib yuboramiz. Faylni saqlab endi keling, shu joyda loyihamizni brauzerda tekshirib ko'ramiz. Konsolni ochib, ng-serf buyrug'ini beramiz. Brauzerga o'tamiz. Refresh qiladigan bo'lsak, loyihamiz ishlayapti. Demak, yuqorida management, ya'ni ma'muriyat komponenti unda topshiriq berish tugmasi bor. Ma'muriyat komponentida string elementlardan iborat bo'lgan massiv bor. Unda 3ta element bor. O'sha massivning har bir elementi uchun alohida employee komponenti joylashtirildi. Massivning elementi, ya'ni xodimning nomi employee komponentiga uni input xossasi orqali berib yuborilyapti. Hozircha tugmalar ishlamayapti. Endi loyihamizga yangi xizmat qo'shishimiz kerak. Xizmatning nomini keling task service deb nomlaymiz. To'xtatib turib, demak ng generate service va service nomini yozamiz. Task. Mana task xizmati qo'shib qo'yildi. Task servisdes. Bu yerda subject turiga mansub bo'lgan ikkita o'zgaruvchi e'lon qilamiz. U o'zgaruvchilar ichki o'zgaruvchi bo'lgani uchun ularni private deb e'lon qilamiz va o'zgaruvchi nomi masalan task announced source deymiz.
subject turida string. Ko'rib turganingizdek, subject turini yozishim bilan Visual Studio Code uni avtomatik tarzda RxJS bibliotekasidan import qilib oldi. İkinci o'zgaruvchini e'lon qilamiz. Task confirmed source. Bu ham subject turida. Subject bu React frameworkida bir vaqtning o'zida ham observable, ham observer vazifasini bajaruvchi maxsus type hisoblanadi. Ya'ni u ham kuzatiluvchi, ham kuzatuvchi bo'lishi mumkin. Shunday qilib subjectga ma'lumot push qilingan vaqtda u ma'lumot o'sha subjectni barcha obunachilariga yetkazib beriladi. Subjectga ma'lumot yetkazishlik uchun uni o'sha next degan metodi bor, o'shani chaqiriladi. Subjectlar haqida ko'proq ma'lumot olishlik uchun ekranda keltirilgan havolalardan foydalanishni tavsiya etaman. Endi xizmatimizga yana ikkita string turidagi observable stream, ya'ni oqim obyektlarini qo'shamiz. Ular tashqaridan ko'rinishi kerak, shuning uchun ularni public deb e'lon qilamiz. Task announced dollar belgisi this nuqta task announced source as observable metodini chaqirib berib yuboramiz. Ikkinchi o'zgaruvchi ham task confirmed dollar belgisi bo'ladi barobar task confirmed source ni as observable qilib chaqirib berib yuboramiz. Angularda observable, ya'ni kuzatiluvchi turdagi o'zgaruvchilarni nomi oxiriga dollar belgisi qo'yib yoziladi. Endi xizmatimizga ikkita metod qo'shamiz. Birinchisi, masalan, announce task degan metod. Uni bitta argumenti bo'ladi, string turida. Va uni kodiga task announce source ni next metodini chaqirib yuboramiz va unga o'sha task o'zgaruvchisini qiymat sifatida berib yuboramiz. Shu metod tashqaridagi komponentdan chaqiriladi. Demak, metodga kirgan task argumenti komponentdagi task announced source observable ga push qilib berib yuborilyapti. Ya'ni next metodi chaqirilganda o'sha observable ga qiymat sifatida mana shu task o'zgaruvchisini beryapmiz. Endi xizmatga yana bitta metod qo'shamiz. Bunisi esa confirm task bo'ladi. Uni bitta argumenti bo'ladi. U ham bo'lsa employee string turida. Bunda ham xuddi shunga announce taskga o'xshagan kod yozamiz. This task confirmed source ni, ya'ni observable ni next metodini chaqiramiz va unga kiruvchi argument sifatida employee'ni berib yuboramiz. Saqlab qo'yamiz. Mana xizmatimiz tayyor bo'ldi. Endi uni komponentlarimizda ishlatishimiz kerak. Management komponentiga o'tamiz. Uni komponent degan deklaratoriga task service xizmatini ishlatayotganimizni bildirib qo'yishimiz kerak. Shuning uchun providers degan bo'limini qo'shib qo'yamiz. To'rtinchi qavsli ichida task servisi berib yuboramiz. Demak, task servisi o'sha task service fayldan import qilib olindi. Endi management komponentiga yana bitta o'zgaruvchi qo'shamiz. Next task degan o'zgaruvchi qo'shib, uni boshlang'ich qiymatini 0 deb belgilaymiz. Next task o'zgaruvchisi topshiriqni aniqlash uchun ishlatiladi. Endi topshiriqlarni saqlash uchun komponentga yangi massiv qo'shamiz. Tasks degan massiv. Unda hozircha 3 ta element bo'ladi.
topshiruvlarni yozib chiqamiz. Ikkinchisi. Va uchinchi topshiriq. Hisobot topshirilsin degan topshiruv bo'ladi. Hodisalarning tarixini saqlash uchun ishlatiluvchi yangi massiv e'lon qilamiz. Masalan, history deb belgilaymiz. Bu string turidagi massiv bo'ladi. Hozircha boshlang'ich qiymati yo'q. Endi ushbu management komponentini konstruktoriga o'zgartirish kiritamiz. Ya'ni unga task service xizmatini argument sifatida berib yuboramiz. Demak, private task service Angularni o'zi dependency injection yordamida management komponentini tuzishdan oldin o'sha task service xizmatini tuzib oladi va uni management komponentiga konstruktor orqali berib yuboradi va shunday qilib o'sha xizmatni management komponentining ichida ishlatishingiz mumkin. Endi keling topshiriq berish tugmasini kodini yozamiz. Avvalo shu yerdagi tasks massividan hozirgi taskni olamiz. Let task. Va buning uchun next task o'zgaruvchisini qiymatini ishlatamiz. Demak, qachonki taskni topshiruvni olganimizdan keyin uni qiymatini bittaga oshirib qo'yishimiz kerak. Endi task service xizmatidan announce task metodini chaqiramiz va uni kiruvchi argument sifatida ushbu task o'zgaruvchisini berib yuboramiz. Mana xizmatdagi announce task metodini chaqirdik. Endi shu taskni e'lon qilganimiz haqidagi hodisani komponentdagi history massiviga qo'shib qo'yamiz. Demak, this.history push qilamiz. Task. Topshirig'i e'lon qilindi deb qo'yamiz. History massiviga yangi element qo'shish uchun uni push metodini chaqirdik. Argument sifatida string turidagi o'zgaruvchini berishimiz kerak. O'shaning uchun topshiriq e'lon qilindi degan stringni oldiga o'sha task o'zgaruvchisini qiymatini qo'yib yuboramiz. Buning uchun dollar belgisini ishlatib jingalak qavs ichida o'sha o'zgaruvchining nomi yoziladi. Ushbu sintaksni yoza olishlik uchun stringni mana shunday backtick yordamida yozish kerak bo'ladi. Endi next task qiymatini tasks massividagi elementlar soni bilan solishtiramiz. Agarda unga teng yoki katta bo'lsa, unda o'sha next taskning qiymatini yana 0 qilib qo'yamiz. Agarda next task qiymati komponentdagi task massivini uzunligidan katta yoki teng bo'lsa, next taskni qiymatini 0 qilib qo'yamiz. Mana announce metodini, ya'ni management komponentidan topshiriqni announce qilish qismini bitirib qo'ydik. Endi keling employee komponentiga o'tib, topshiruvni handle qilishi kodini yozamiz. Fayl saqlab qo'yamiz. Avvalo employee komponentini konstruktoriga argument sifatida task servisni berishimiz kerak. Demak, private task service avtomatik tarzda import qilindi. Endi bu yerda task service xizmatidagi task announce observable obyektiga obuna bo'lishimiz kerak. Task service nuqta
task announced ve onu subscribe metodunu, yani abone bo'lish metodunu chaqirib yuboramiz. Shunda obuna orqali keluvchi ma'lumot bu task, ya'ni taskni olib uni o'zimizdagi ushbu taskga berib yuboramiz. Demak, this.task teng task deb yozib qo'yamiz. Endi komponentdagi announced o'zgaruvchisiga true qiymatini belgilaymiz. Ya'ni management komponentidan kelgan topshiriq employee komponentiga yetkazib berildi. Shuning uchun announced qiymatini true qilib qo'yamiz. Undan keyin confirmed o'zgaruvchisini qiymatini bo'lsa false qilib qo'yamiz. Chunki bu topshiriqqa xodim hali tasdiqlash bermadi. Endi keling tasdiqlash, ya'ni confirm tugmasi bosilgandagi kodni yozamiz. Task servis xizmatidagi confirm task metodini chaqirish uchun kerak. Demak, this.task servis confirm task va uni argument sifatida employee o'zgaruvchisini berib yuboramiz. Fayl saqlab qo'yamiz. Yana management komponentiga qaytamiz. Konstruktorda task servis xizmatidagi task confirmed observableligi obuna bo'lishimiz kerak. Shuning uchun uni subscribe metodini chaqiramiz. Ya'ni qachonki task servis xizmatidagi task confirmed observableligi ma'lumot kelsa, biz unga obuna bo'lganimiz uchun u haqidagi ma'lumot management komponentiga ham yetib keladi. Shunda obuna bo'lganda nima bo'lishi kodini endi yozamiz. Demak, o'zgaruvchi e'lon qilamiz. Employee va jingalak qavslar ichida yozamiz. Employee komponentida tasdiqlash tugmasi bosilganda o'sha xodimni nomi qaytib keladi. Shuning uchun management komponentidagi history massiviga o'sha xodimning nomini qo'shib yuboramiz, qo'shib qo'yamiz. Backtick yozib dollar ishlatib employee tasdiqladi. Qachonki task confirmed oqimidan ma'lumot kelsa, bu ma'lumot employee komponentidan kelgan bo'ladi va ma'lumotda o'sha employee'ni, ya'ni xodimni nomi bo'ladi. Biz o'sha ma'lumotni, employee'ni nomini olib, uni mana management komponentdagi history massiviga qo'shib qo'yamiz. Fayl saqlab qo'yamiz. Endi yana bitta qiladigan ishimiz qoldi. Management komponentini template'iga o'tamiz. Va bu yerga keling o'sha history, ya'ni tarixni ko'rsatuvchi elementlarni qo'shamiz. Avvalo h3 taglarida tarix deb yozamiz. Undan keyin unordered list qo'shamiz. List itemga ng4 ishlatamiz. History massividan elementlarni olamiz. Let masalan event of history deb yozamiz va list item ichiga string declaration ishlatib o'sha event o'zgaruvchisining qiymatini ko'rsatamiz. Demak, history massividan elementlarni event yordamida olinyapti va uni o'sha list item sifatida ko'rsatilyapti. Fayl saqlab loyihamizni yana ishlatib ko'ramiz. ng serf browserga o'tamiz. Topshiriq berish tugmasini bosamiz. Mana topshiriq har bitta xodimga yetkazib berildi. Har bitta xodim tasdiqlagan holatda tasdiqlash haqidagi hodisa yuqoridagi ma'muriyat komponentiga yetkazib berilyapti. Qilingan barcha ishlar tarixda yozib borilyapti.
Keling yana bitta narsa qilamiz. Xodim tomonidagi tasdiqlash tugmasi faqat bir marta bosiladigan bo'lishi kerak. Employee template'iga o'tamiz. Tugmani disabled xossasini boshqarishlik uchun HTML'dagi disabled xossasidan foydalanamiz. Disabled, ya'ni xossaning nomi yoziladi va unga bo'shliqning ichida shart yozishimiz kerak. Demak, qachonki announced false bo'lsa yoki confirmed true bo'lgan holatlardagina tugmani disable qilib qo'yamiz. Fayl saqlab, ya'ni tekshirib ko'ramiz. Demak, topshiriq yo'l paytida tasdiqlash tugmasi disable bo'lib turibdi, to'g'ri ishlayapti. Topshiriq beramiz va qachonki xodim topshiruvni tasdiqlashi bilan yana tugma disabled holatiga tushib qolyapti. Mana endi to'g'ri ishlayapti. Keyingi topshiruv berilsa, tasdiqlash tugmasi enabled bo'lyapti. Qachonki tasdiqlashi bilan yana disabled holatiga tushadi. Mana shunday qilib, alohida xizmat orqali ham komponentlar orasida ma'lumot almashinuvini ta'minlash mumkin. Agar darsdagi subject, observable, observerlar, subscribe tushunarsiz bo'lgan bo'lsa, hali yana ular haqida alohida RxJS'ga bag'ishlangan bo'limda to'xtalib o'tamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.